بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. سوال بيبتلر بر انسان خاتنه جهل چغب سوكسا شندن كيين بو حقارت لب شو درجة ده كي حرام نبال اسه دسا يكي حرام دسا حرام دن بوغن دسا شو اش ده انده نمخل نشكره ده انده سوال بيبتلر بو نسا اصل ده قذف ديلاره عرب تلده، یعنی براونه زنا بلن تهمت قلش. حاضر سیز خاتنزی قرب حرام دیسیز، نه فقط خاتنزی گرب، بیگانه که قرب خم حرامه، حرام دن بگن، حرام دن ترقه گن دیسیز، اونو آتسی بلن آنه سنه زنا ده تهمت قیم بلس. آتسی نه یکی آنه سنه اونو شو زنا ده تهمت قیم بلس. زنا ده تهمت قلشلیک کبائر گناهلرنین هم این کبائرلردن. Katta gunohlardan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ijtanibu sab'al mubiqot degan. 7 ta insonni halok qiladigan katta gunohlardan chetlaninglar deganlar. Shunda ulardan biri qazful muhsanatil afifatil mu'minatil ghafilat deganlar. Mu'mina iffatlik unaqangi siz aytayotgan haromligidan pokiza bo'lgan g'ofil bo'lgan ayollarga ana shunaqa zino qilgan degan tuhmatni berishlik. Ana bu kabira gunohlardan deganlar. Insonni halok qiladigan. Jasadingizni halok qilmasligi mumkin, oxiratingizni kuydiradigan gunohlardan. Alloh subhanahu va taolo o'zining so'zida ham uni aytgan Qur'onda: "Innal ladina yarmunal muhsanatil ghafilatil mu'minat lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum 'adabun 'azim yawma tashhadu 'alayhim alsinatuhum" وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون البتة باكزة فحشتن غافلة بوغن مومنة عياللر ده تهمت قلب شناق قلب حرام ديدي جلر يعني زناق جن ديدي جلر دنيا آخرت ده اولر ملعون درلر لعنت لنجن ولرگه بيوك عذاب باردر ولرگه قيامت كنو ده تلره qo'llari, oyoqlari o'zlariga qarshi guvohlik beradi. Qilgan amallarini o'zlariga qarshi guvohlik beradi. Endi mana shu darajada og'ir gunoh. Shuning uchun inson ming jahli chiqmasin, bu ozroq tilni yig'ishtirish kerak. Jahl chiqishligi bu shaytondan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlardek, innal g'azab jamratun yulqiha shaytonu fi qalbi ibn adam. G'azab bu bir cho'g' shayton uni odam bolasini qalbiga tashlaydi deganlar. Shuning uchun ham g'azab chiqqanda a'udhu billahi mina shayton rojim deyishtirib yurganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir odamni ko'rib qoldilar, bir bilan tarashib qizarib burni shishib yorilgidek bo'lib shu darajada g'azabi chiqib turganda aytganlarki innila alamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajid. Men bir kalimani bilaman, agar shuni aytsaydi hozir shu odam shu holati ketar edi deganlar. A'udhu billahi mina shayton rojim desin degan. Demak bu shaytondan shu darajada g'azab chiqib harom bo'lsan, usan bo'lsan deydigan darajaga bordimi? Inson a'udhu billahi mina shayton rojim duosin bu darajada haddan oshmasin. Endi bu o'zi qanday yashaydi uni harom deb olib? Qanday o'zi ko'ngli tortadi shunga? Masalan, ko'p erkaklar shunaqa xotinini la'natlayotadi. Allohni la'nati bo'lsin senga deydi. Yoki ko'p xotinlar erini la'natlayotadi. Yoki ayollar og'zi shallaqilik qilib gohda bolasini qarg'ab yotadi, la'natlab yotadi. Endi qanday qilib o'sha er xotini bilan keyin yana xotin qilib yotadi uni? Yoki qanday qilib o'sha xotini eri bilan er qilib yotadi? Qanday qilib bolamni quchoqlab yana haligini keyin erkalatadi, la'natlab olib? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam safarda yurganlarida bir tuyani bir kishi la'natlab qo'yadi. La'nati tuya deb qo'yganda qo'yib yuboringdi. Bu la'natlangan mal'un tuya bizni aramizda yurmasin dedilar. Yani qarang bir tuya hattoki. Ya'ni la'nati yog'ilib uni ustiga bizga ham shuning go'rakka la'nati tiyib qolmasin deganday qilib qo'yvor deydi. Qanday qilib endi siz xotinni la'natlab yoki erni la'natlab, bolani la'natlab, keyin shuni quchoqlab o'pib yurasiz. Ana bu narsadan inson og'zini tilini tiyish kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuni ogohlantirganlar. Muaz radhiyallohu anhu ga aytganlardek, "Amsik alayka hada", mana shuni yaxshilab ushlagin degan, tilni ko'rsatib aytganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayollarni jahannamiy deganda bir sababini shu deganlar. Tuksirna la'na, shu la'natni ko'paytirasizlar, qarg'ishdi deganlar. Shuning uchun ko'plaring jahannamdasizlar degan.
hozir kelgan gap bilan qaraveradi. Mana bu ham shunga o'xshaydi. Inson xotinini ham bunaqa narsalar bilan ayblamaslik kerak. Endi qilib qo'ygan bo'lsa nima qilish kerak desa, bundan tavba qilish kerak. Alloh subhanahu va taolo oyatda aytganidek, yuqoridagi o'sha oyatda davomida illallazina tabu min ba'di zalika va aslahu fa innallohu g'afurur rahim. Albatta, shundan keyin tavba qilib isloh qilganlar albatta Alloh mag'firatli, rahimlidir deydi. Tavba qilish degani shu ishni to'xtatadi, istig'for aytadi, qaytib qilmayman deydi. Isloh degani shu xotindan kechirim so'raydi. Ana shu isloh degani o'rtani isloh qiladi. Ana shuni Alloh mag'firatli, rahimlidir deyapti. Alloh